Mana bacham, mana pulni olasan, mol bozorga borasan-da bitta ona bacha inak olib kelasan. Qay, sut bilan qatiqchasini yeymiz, qay. Tez borib ket, tez. Men qarab o'tiraman. Qay, inak olib kela, sut qatiq yeymiz. Ha bacham, keldingmi? Ha, keldim. Inak qani? Inak olmadim dada. Nima olding? Pishak oldim. Pishak? Ha. Shu bilasiz, shu yoshligimdan pishaklarga qiziqaman, shunga pishak olib kelaverdim. Ha, pishak olishga olibsan bacham. Qolgan pul qani? Qo'yan pul yo'q. Siz bergan 15 million hammasiga pishak olib keldim. 15 million pishak olding bacham. Ha, zotdorda bu. Bir yildan beri pensiyamni yig'ib o'tirdim. Sut ichaman, qatiq ichaman, inak olaman. Shuncha pul pishak olib kelganman. Mana qara bacham, bu pishagingdan bizara nima foyda? Bu sut bermasa, bir qatiq bermasa, hatto bir tuxum to'qsa ham mayli edi. Dada, bundan biznes qilamiz. Qanday biznes pishakdan ham biznes bo'ladimi? Bu pishak zotdor pishak. Buni bachasini tug'izib $1000 sotamiz. Bir yilda 10 ta tug'sa $10,000 pul bo'ladi. Rostdan. Ha. Ibimuni jonidan aylanib, qani? Oti nima? Arnold. Arnold jon, qachon bo'g'oz bo'lasiz? Qachon tug'asiz asalcham? Oy. O'g'lim, bu pishaging non bersam yeb o'tiribdi-ku. Ey, dada, non yemaydi u. O'zini maxsus ovqat bu $150. Ammo uyda tang bilan qattiq non bilan oqqan yeb o'tirman, o'zimga $150 ovqat olib kelaman. Hey, menga qara. Bu pishagingga ovqatiga $1000 pul ketdi. To'g'adimi bu? To'g'mi ekan? Nimaga?